Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. Paxta dalaga keldik. Kecha aytgandek, prome efirda va'da bergandek, paxta dalaga keldik. Mana paxta dala. O'tgan yilda ipak paxta ekilgan dedingiz-a? İpek paxta. O'tgan yil. O'tgan yil ham bu yil ham ipak ekalash ham bir xil, ha? To'g'ri. O'tgan yil 15 sentner olingan joyga keldik. Siz aytganimizdek, yer juda mana tilib yasalang bo'ladi. Bali juda past yer. Yerda biz mana shuni Xudo xolasa nasib bo'lsa, inshaalloh bir hafta, to'g'ri, bir haftalarda beri boshlaymiz. Kultivatsiyaga tushasizmi bir haftada? Yo, yo, bo'ldi. Kultivatsiyasini biroz ayting-da. Kecha shu vaqtda aytgan. Bir hafta. Endi ha, mana obutobi qarab yerga yetishini qarab. Endi obutobi deydi, o'sha yerda nami qochib, ayni issiq siragan paytiga, ha, qochib qochmagan paytiga bizda obutobi deydi. O'sha paytda biyagomiz bersa kultivatsiya qilinadi. Endi kultivatsiya qilinishi qanday? Nima uchun kultivatsiya payti biyagomiz berilyapti? Fermerga o'sha oson bo'lishi uchun, arzon tushishi uchun, traktor bir marta ishlashligi uchun kultivatsiya paytida beriladi. O'shaning uchun traktor yana 20 gektarga 20 litr solar ekan, traktor yana bor ke qiyotmaydi, birdaniga kultivatsiya payti beriladi o'shaning uchun. Sezasizlarmi, paxta juda siyrak. Yer qumloq yer, ya'ni qumloq yer deganda men mana 5 gektarimga o'xshagan qumloq yer, ya'ni uchar qum bilan sal kam tuproq aralash yer. Shuning uchun sentener past bo'lgan, lekin plan 35-36, ya'ni 3 tonna 600 oson bo'lish uchun, tushunish oson bo'lish uchun 3 tonna 600 plan qo'yilgan o'tgan yilda. Gektardan 1,5 tonnadan paxta olingan. Yer xafa bo'lganligi uchun endi iloj yo'q, to'g'ri tushunasizlar, mana qumloq yer. Yerda tepa berayotgan bo'lsalaring juda xafa. Paxtalar ham joy, yer yaxshi bo'lsa ekin ham yaxshi bo'ladi-da. Xudo xolasa tog'a bilan hozir kelishib oldik. Bir haftadan keyin gektariga 4 tonnadan biyagomiz beramiz. Biyagomiz berayotgan paytimizda o'sha televideniyani ham olib kelamiz. Xudo xolasa nasib bo'lsa televideniya ham o'sha yana olib oladi. Intervyu olib oladi. Mana holatlar. Paxta uchun ko'sakka qarab harakat boshlaymiz. Yerni balini bilmaysizmi, tog'a nechiligini? Pastda mana bali bo'lsa 20 chiqadi yo yo'qda. Mana suvdan ham e'tibor bersalaring bo'ladi, mana suvni yo'lidan. Qumloq yer. Qumloq bo'lsa ham o'zimiz 5 gektarga yaqin, shunaqasiga mana shunaqasiga o'tsangiz, ko'rinyapti, mana shunaqasiga o'tsangiz taxminan 2 kilometrdan keyin bizda o'sha biyagomiz plantatsiyamiz mana shu yo'ldan o'tib ketadi. Shu yerdan yo'l bor, yo'llardan o'tib ketadi. Shunaqa gaplar, xudo xolasa nasib bo'lsa. Qachon ekilgan tog'a bu? Aprelda. Nechisidagi bilmaysizmi? Eslayapsizmi? Aprelda boshida ekilgan. Gektariga qanchadan chigit tashlangan? 50 kilodan tashlangan. 60 kilogacha tashlangan yer shur. Yer xafa. Endi bu qanday bo'ladi? Bu hozir 10 gektar, 11 gektar atrofida yer. Obshi hisobda hozir shuni 5 gektariga o'rtaligiga beramizda. Ma'lumotni nasib bo'lsa sizlar bilan bo'lishib ketamiz. Duo qilib turasizlar, mana va'daga vafo keldik. Fermer tog'a bilan kelishib oldik, gaplashib oldik, telefonda gaplashgandik. Kelib yuzma-yuz kelishib oldik, gaplashib oldik. Xudo xolasa nasib bo'lsa duo qilib tursalaring, paxtaga biyagomizni berib, o'sha bizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olib hokimbuvani olib keladigan joy qilamiz Xudo xolasa. Endi nima uchun 5 gektar o'rtaliqdan olinadi, ikkita bu chekkada, oxirida chekkada qoldiriladida. O'rtani biyagomiz berishga tayyorlanadi.
Begomiz beriladi. Paxta tepadan mana bu tepadan ko'rganda o'zi shuna ko'z bilan ko'radigan bo'ladi. Ya'ni bu bilan uni oq oqligiga farq bo'ladi. Paxta oq bo'ladi-ku, farq bo'ladi. O'shaning uchun o'rtasidan tanladik. Xudo xohlasa nasib bo'lsa sizlar duo qilib tursalaring inshaalloh. Xudo xohlasa videolarni qo'yib boramiz. Salgina kech bo'ldi paxtaga berishga. Uch paxta mana e'tibor bersang, uch gul ochgan. Lekin shunday bo'lsa ham yilda o'tkazib yormaslik uchun gul ochgan uchun. Endi ona yilda o'tkazib yormaslik uchun, kelasi yilga qolib ketmasligi uchun beramiz. Shu yilda o'ziga beramiz, shu yil qilamiz harakatimizni ko'ramiz deb aytdik. Yer qumloq men o'zim xohlaganday, o'zim aytganday o'sha rasvo yerga beramiz deydik. Rasvo yerni topdik. Ham Bishkekdagi yo'lida bo'ldi. Ertaga bir raislar kelganda ham xudo xohlasa nasib bo'lsa raislarga ko'rsatishga ham oson bo'lishligi uchun xudo xohlasa yeri past, o'sha past joyda oldik televizorlar bilan. Xudo xohlasa chiroyli vaziyat qilamiz inshaalloh nasib bo'lsa. Duo qilasizlar, xudo xohlasa nasib bo'lsa sizlarni xursand qiladigan yangiliklar bilan, xabarlar bilan bo'lishamiz. Sizlar bilan Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchang. Sog' bo'lamiz, g'allarim.